Hop, assalomu alaykum. Mana hozir ko'rib turganingizdek, yana navbatdagi obyektimizga yetib keldi. Bir xil so'raydi. Plesiya jaluzilarni blackout qanaqa xonada turib berishini, hosilni ishlatib ko'rsatib beramiz. Ya'ni shu bu blackoutni qora xonani qanaqa darajada qorong'i qilib qo'yishini mana bemalol ko'rsatib beradi. Hozir ko'rib turganingizdek, xona yorug', lekin biz plesiya jaluzilarni qo'yib berganmiz. Mana yopganimizda bu yetkazamiz. Şimdi panelanı kursayım. Yani az kurup durgen ileri yani şu konamızdan yokkenimizden ki ya kona cüdeyen koron kodurlu bana işte blackout bana işte narsası şunu çok gerek yani şu kop koronu kurmak için bası kimdir konanı juda ham qorong'i qilmoqchi bo'lsa, ya'ni shu blackout tanlansa, xona shu ko'rinishda keladi. Misol uchun mana bunda ya'ni oynani o'zini ochib qo'ysa ham bo'ladi. Xovos turadi, qolgan tomoni yopiladi. Istalgan payt bemalol yorug' qilib qo'ysangiz bo'ladi, lekin ozgina miqdorda bo'lsa ham ochib qo'ysa, xona o'zi sal svetliroq bo'ladi. Yopib qo'ysangiz ko'rinib bo'ladi. Qo'lni ochib qo'yadigan bo'lsa, uni ko'tarib qo'yamiz, mana ikkitani ko'tarib qo'ydik. Ona judayam yaxshi bo'ladi. Shuning uchun mana dekalni shu qop qorong'i qilib beradi xonani. Hop. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilsangiz, uyingizga boriladi, ya'ni o'lchab ketiriladi, 1-2 kun ichida qo'yib beramiz.